Assalomu alaykum aka ukalar, musofirlar, YouTube orqali bizni kuzatib turganlar, tinchmisizlar, yoppasiga xonadonlar tinchmi? Ko'ringlarchi aka ukalar. Mana mramor. Makonimiz Tulayan makon tuxumda tug'yapti. Bunimiz jo'ja. Ikkoviga moslab ko'ringlar sochlarni. Sotamiz aka ukalar. U osmondagi pulni aytmayu, real oladiganlarga $250 qilib beraman. Narxini aytmabsiz, narxini yozmabsiz. Narxini eshitib olib negativ qiladiganlarga $250 narxi. Makon tuxumda. Pulimiz may jo'ja. Mayli ham shu 22simikin? Alloh alam. Ishqibozi telefon qilaverasizlar. Описаниеga nomerni qo'yib qo'yaman. Xo'p, hafta kuniga bugun shanba 16 yanvar. Bular Asakada, Gezda manzil. Nurafshon ko'chasi. Gulshan MFE koordinatalarimiz. Nomer qo'yib qo'yaman. 91lik 678 09. Telegram, WhatsApp прямой ishlayveradi. Chiqaverasizlar. Bundan tashqari boshqa xo'rozlarimiz, tayyor xo'rozlarimiz ham bor. Bolaga degan xo'rozlar ham bor, ikki tulay xo'rozlar ham bor bolaga. Chiqaverasizlar telefon qilib. Xo'roz bosyapti. Shuni. Bular tagini bundaychasiga aytsa Aleksey Imperiya Shamo. Tagini surishtirib kelsak, Aleksey deb zotlarga qadaladi. Ichkarida issiq joyda turadi. Tashqariga chiqarib video qilib. Ichkarida katakdan ham qilsangiz YouTube qattiq qilyapti YouTube. Katakda turgan. Xullas aka ukalar shular. Kimga ma'qul bo'lsa, yoqsa, real bahosi $250 qilib beraman ikkovini. Dastavkasini kelishamiz. Mana. O'zinglarni ehtiyot qilasizlar, musofirdagilar. Sog' bo'linglar. Keyingi efirlarda ko'rishib qolguncha deymiz. Salomat bo'linglar.